Пединститут Мырза Гамбургтың arkasından полуторка, bir xonali kvartira chiqarib berishgan, o'rta podyezdda bo'ladi. Bismillahir rohmanir rohim. O'zimiz boshlaymiz 3 etajda. Kirgandan yurtdoshlar, keng koridor bo'ladi, chap tarafimiz ochiq. O'rta podyezdda shunday bo'ladi yurtdoshlar. Так, bu yoqda кухня, кухня ni o'sha yerga ko'chirsangizlar, bemalol ko'chirib bo'ladi. Hamma shunday turibdi hozir. Специальный shunday dizayn koridor odamlar ham bor. Shu ikki xona aytaman deydi. Xullas, ikki xona esa bo'ladi. Bu yoqda основной xonamiz zal. Zalimiz размер i 560 310 bo'ladi. Ko'rib turgan o'zingiz qoladi, yaqinlar. Farlaringiz, мягкий mebellar, bu daraxt, baraxt hamma narsa qoladi. Открытый balkonni aynan tedratorimiz bor. Balkonimiz eshigi, aynalari aqua bo'ladi yurtdoshlar. Patti puttolan chiqarib ko'rasizlar. Balkon demasdim, kerak emas baribir. Так. Мягкий larni ko'rdingizlar. Обой imiz shu bir 5-6 yil oldin urilgan, lekin нормальный состояние da. Bu yerini tushuntirdik. Bu yonimiz санузел. Suv, свет, gazdan muammo yo'q, o'rtacha состояние санузел imiz. Bu yerimiz ham radiator o'tib turibdi yana. Eshigi aqua. Bu yoqda кухня miz. Mebeli bor, мойка si bor, gaz plitasi bor, котёл i bor. Evet, котёл lardan morusi безопасный yo'q. Yuqori chiqib ketgan yurtdoshlar. Aynalari aqua bo'ladi. Bu yerda ham radiatorimiz bor. Yaqinlar o'rtaliq bo'ladi. Pedinstitutning to'g'risida Mirza Gamburgning arkasi, Rayhon bozorining hududida. Avvalgi Gidro kollej, Narxoz institut desa ham ko'p odam biladi. Автодорожный ham yaqin beri. Xullas, bahasi keladi bo'lsa yurtdoshlar, 255 million so'm, dokumentlar 100% danishdan taratib qo'yman. Sog' bo'linglar, baxtli bo'linglar.